AQSh havo kuchlari salohiyat va texnologik jihatdan jahonda birinchi o'rinda turadi. 330 mingga yaqin doimiy zaxirada esa 115 ming zobitga ega. Amerika havo mudofasida esa 106 ming kishi xizmatda. Shuningdek, bu sohada 170 mingdan ziyod noharbiy fuqaro ham ishlaydi. Yaqinda yillik harbiy havo ko'rgazmasi o'tkazildi. Aviashou tabiiyki AQSh havo va fazoda nimaga qodir ekanini namoyon etdi. Tafsilotlar bilan Odil Ro'zaliyev. Aviashou deyarli har yili o'tkaziladi. Unda AQSh harbiy havo kuchlarida ayni damda xizmatni o'tayotgan samolyotlar namoyish etiladi. Uchuvchilar esa oliy mahoratini ko'z-ko'z qiladi. Kunning issig'iga qaramasdan aviashouga yosh uqari to'plandi. Ba'zilar uchun shou an'anaga aylangan. Tovushdan tez uchuvchi F-14 rusumidagi qiruvchi samolyotlar motorining ovozi atrofni larzaga soladi. I used to fly some of these things. Harbiy havo kuchlarida xizmat qilganimda ana shunday samolyotlardan birini boshqarganman. F-4 Phantom samolyotlarining uchishini ko'rish zavq bag'ishlaydi. Men Vietnamda xizmat qilganman. I think this is fabulous. I had no idea how extremely tight the samolyotlar bunchalik zich, bir-biriga yaqin uchadi deb o'ylamagandim. Bu haqda ko'p eshitganman, ammo birinchi marta ko'rishim. Ajoyib. Aviashouda samolyotlardan tashqari boshqa harbiy texnika ham ko'rgazmaga qo'yilgan. Ularni faqat televizor orqali ko'rishga o'rgangan yoki video o'yinlarda o'ynagan bolalar texnikani nafaqat ushlab ko'rishga, hatto ichini tomosha qilishga ham muvaffaq bo'ldilar. Odil Ro'zaliyev, Andrews harbiy havo bazasidan Amerika ovozi televideniyasi uchun.